Hamaga assalomu alaykum, hurmatli Bekmobil obunachilari. Galaxy S21 FE5chi operativka 8 pamyati 128 tali do'stlar. Hozir aka bilan birga ochamiz. Mana akalar olishyapti. Mana do'stlar, magazin Bekmobil. Aka qaysi metrodan tashrif buyurdingiz? Metro 1200 aza keldik. 1000 garchikovdan keldik. Aha, nechinchi telefon nasib qilsa kech yo'l. 15-inchi telefon qarachi. Hisob yo'q. Hoz onlayn ko'rib turgan podpisilar tavsiya berasizmi? Konechno, hammasi kesin. Magazin Bekmobil arzon. Hamma yoqqa qaraganda aviakassasi bor, biletlari bor. Xullas, hamma yoq VIP-da qarachi. O'zim dollar emas, kenglar emas. Gavyo, rahmat. Sizga yaxshi kunlarga bersin. Do'stlar, aviakassa xizmati ham bor. Agar sizlarga O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga bilet kerak bo'lsa, shu ko'rib turgan nomerlarga chiqaverasizlar. Aviakassada ham to'g'ri aytadi, uchratdi. Do'stlar, mana magazin Bekmobil. Akala qanaqa telefon olyapti, Shuratbek? Redmi Note 12. Note 12 nechiga nechi? 4128 taliga. Narxi qancha bo'lyapti? 14490 rubl. 4128 tali. 14490 rubl. Aka Tojikiston ha? O'zbekistonmi? Aha, Gavio aka, yaxshi kunlarga bersin-da. Aka, siz qanaqa telefon olyapsiz? Shuni siz olyapsizmi? Ey Gavio, mana do'stlar. Akaga akkaunt mana ochib berayotgan. 4128 tal 14490 rubl do'stlar. Vitrinada Viberlar ko'p. Sizlarga qaysi telefonlarni obzor qilish kerak bo'lsa, kommentariy yozib qoldirsangizlar, har bir so'ragan telefonlarni obzor qilib o'tamiz. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Oching qani aka. Mana aynalar ham ketdi, Tojikistonlik aynalar. Aynalar bo'lsa bitta like, bitta podpisasiz, ha? Surojbek, siz nima sotyapsiz? Samsung Galaxy A23. Voy, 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 voy. Bardiku udar. Mana do'stlar, S21 FE telefonning doda xo'jasi. Shu doda sekin haqiqatan ham. Telefon yapamiz. S21 FE. Do'stlar, qo'liga juda ham udobni, juda ham qulaygina, ixchamgina, svetlari ham chiroyli. Agar sizlarga ham kerak bo'lsa, shunaqa telefonlar magazin Bekmobildan topishlaringiz mumkin. Arzon narxda hammalasi magazin Bekmobilda kutib qolamiz. Murojaat uchun telefon nomerlari, savollar bo'lsa, shu nomerlarga chiqaveramiz do'stlar. Mana do'stlar, telefonimiz ham yonda S21 FE. Hammalasi magazin Bekmobilda kutib qolamiz. Yaxshi kunlar bo'lsin.